Kaçanlardır 21. asırda Hamid Samadov kahramanligi afsonaday kabul qilinadi. Odamlar hayratlanadilar. Kimlardir bunday olijanoblik hayotda bo'lishiga ishonmay bahslashadi. Aslida ham uning yaxshilikka, mehr oqibatga yo'g'rilgan hayoti ertakka, yorug' rivoyatga o'xshardi. Yaxshilik, yaxshi nom, beg'uborlik bilan, poklik bilan, halollik bilan izda qolar. Jon fidolik, jasorat, saxovat, millatimizga xos xislatlar. Elboshiga ish tushganda bu tuyg'ular qahramonlik darajasida namoyon bo'ladi. Shu bois, 2-chi jahon urushi bilan bog'liq ibrat bo'larlik, e'zoz etishga loyiq hodisalar ko'p. Jang maydonlarida, front ortidagi mashhur biroq tafsilotlari noma'lum qahramonliklar. Shundaylardan biri Hamid Samatov. Uning qahramonlik yo'li vokzaldan boshlangan. Frontga ketgan, jasorat ko'rsatgan va og'ir yaradorlik sabab yana shu yo'l bilan ortga qaytgan. Hamid Samatovning front ortidagi ikkinchi qahramonligi ham aynan vokzaldan boshlangan. ...1941 yil. Hamid Samatov ko'ngilli sifatida 2-chi jahon urushiga yo'l oldi. U dastlab 90-chi alohida o'zbek o'qchi brigadasi tarkibida Moskva mudofaasiga kirishdi. Aynan tinimsiz qahramonlik talab qiladigan pallada Hamid Samatov qator harbiy operatsiyalarda faol ishtirok etdi. Uran, Voroshilovgrad, Donbas, Zaporojye hamda Quyi Dneprdagi strategik jangovar harakatlar. Vizvod komandiri singari mas'uliyatli vazifalar ishonib topshirilgan Hamid Samatov janglarda ko'rsatgan harbiy mahorati va jasorati uchun orden medallar bilan taqdirlangan. Dadamni urushga olmaganlar boshida povestka kelmagan, kichkina amakim kelgan. Kichkina amakim yosh bo'lganligi uchun birga ketganlar. Chunki ota-ona o'zi qarri bo'lgan, dadam oilaga qolish kerak bo'lgan, xizmatda bo'lish kerak bo'lgan. Lekin ko'zlari ukam yoshda birga ketganlar. Podmoskovy Mozhaevskiyga xizmat qilganlar. Uni aytardilar, keyin Stalingradskiy bitvaga bo'lganlar. Juda og'ir jang bo'lgan yerda. Oxirgi mana janglari Zaporojyeda bo'lgan. Bir tomonda nemislar bo'lgan o'sha Dnepr. Yog'ochdan qilingan qayiqmi, endi bilmasam. Nima bo'lgan? Shunda 38 kishi bo'lardi dadam bilan birga. Komandir zvod bo'lardi. Shunda farserovat qilish kerak bo'lgan ko'prikni qoldirish kerak bo'lgan. Agar nemis o'tayotgan bo'lsa, uni portlatish kerak bo'lgan. Bu zasekrechenniy bo'lgan bu narsa. 12 kechqurun 18 oktyabr kuni shu urush bo'lgan. 43 yil. 1943 yildagi Dnepr uchun jang nomi bilan yuritilgan operatsiya. To'liq tarkibda jangga kirgan Hamid Samatov vzvodi dushmanning o'q yomg'iri ostida qayig'iga to'g'ridan-to'g'ri tushgan snaryad og'ir yaralaganiga qaramay zimmasiga yuklangan vazifani uddalay oldi. Jang so'ngida esa ko'p qon yo'qotib hushidan ketadi. Oddiy askar, o'zbek o'g'loni Hamid Samatov Ukrainani bunday tasavvur qilmagan edi. Uning xotirasida yurt urush olovida yonar, beomon janglar, yo'qotish, ayrilishlar azobi, achchiq tutun o'ralgan qishloqlar. Askar qahraton qish, qismat surollari aro Dnepr tomon borishdi. Oldin bunday ulkan daryoni ko'rmagan bo'lsa-da, yurakdagi shiddat to'lqinlardan ham kuchliroq edi. Hamid Samatov o'zi tug'ilgan sanani aniq bilmasdi. Aslida u paytlar bu masalaga unchalik ahamiyat ham qaratilmagan. Lekin 1943 yilning 18 oktyabrini juda yaxshi eslaydi. O'zining 2-chi tug'ilgan kuni sifatida ham xuddi shu sanada katta serjant Hamid Samatov Dnepr daryosida yaralangan.
Bu uning nechinchi jarohati ekanligini aytish qiyin, lekin olgan jarohatlari ichida eng og'iri edi. Taniqli yozuvchi Lidiya Grafova uchun ham Hamid Samatov juda qadrdon bo'lib qolgan edi. Unga bag'ishlab yozgan Ota degan asarining boshida shunday fikrlar bor. 21-asrda Hamid Samatov taqdiri bilan tanishgan odamlar juda hayron bo'lsalar kerak. Nahotki bu dunyoda shunday mehr bo'lishi mumkin. Ha, albatta. Grafov bilan shaxsan tanish edi. Hamid Samatovni hamon hurmat va hayajon bilan eslaydi. Hamid был очень добрый, очень искренний ребёнок. У boladay beg'ubor edi. Sodda, samimiy, borini borday aytadigan, ko'ngliga zid bormaydigan. Aynan shu to'g'riligi sababmi, uning mehri oqibati ham chegara bilmas darajada edi. Men kasbim taqozosiga ko'ra ko'plab qahramonlar bilan uchrashganman, ko'rishganman. Faoliyati bilan shug'ullanganman, xuddi Hamid singari. Lekin unga shunchaki navbatdagi tadqiqotning obyekti sifatida yondashib bo'lmasdi. Uni chin yurakdan yaxshi ko'rib qolasan. Qandaydir qadrdonlik tuyasan. Aslida uning saxovati, mo'jizaviy mehriga to'liq umrining siri ham shunda. Kattaqo'rg'onlik botir jangchi og'ir yaradorlik sabab uyga qaytadi. Oyoq qo'li majruh bo'lsa-da, qalbi butun edi. Urushning dahshati uning qahrini qattiq qila olmadi. Aksincha, rahim shafqat tuyg'usini kuchaytirdi. Qadirdon uyga chorlagan uzun masofa esa nafaqat Hamid, balki ota-onasidan ayrilgan urush bolalari uchun ham taqdir yo'li bo'ldi. Zima 44 44-chi yilning qishi, fevral. Temir yo'ldan borayotib bir bolani uchratdim. Nom bering, amaki, deb yolvordi. Askarda nima ham bo'lsin. Safar xaltamni tutib, biroz qotgan non olib berdim. Bolani qo'lim majruh edi. Undan so'ng 4-5 yoshardagi yana bir bola uchradi. Qorda, jupun kiyimlarda ochlikdan et suyakka yopishgan holsizgina o'tirdi. Uni ham o'zim bilan olib ketdim. Biroz keyin kasalmand bola yo'liqdi. Endi yo'lda to'rt avlon davom etdik. Nihoyat uyga yetib keldik. Darvozani taqillatdim. Quvonchdan ko'zlarini yo'qotar darajada xursand ota-onam bilan diydorlashdik. Keyin otam hamrohlarimga qarab, uylandingmi? Bolalar qayerdan? Deb so'radi. Tushuntirdim. Mayli, bir amallab boqib olamiz deyishdi. Yaratganga tavakkal qilib, bolalar asrab olindi. Keyin esa sekin-asta ularning soni oshaverdi. Urushning azobli yillari. Uylanmagan yigit, keksa ota-ona va 13 nafar bola. Ularning shunchaki qornini to'ydirishning o'zi muammo edi. Biroq mehrdan kuchli narsa bormikan bu dunyoda? Bir kuni Hamid Samatov shinelini 4 qop kepak evaziga bir yigitga sotib, ancha vaqtga yetkulik zaxira bilan qaytdi. Biroq ko'p o'tmay aynan shu voqea sabab farzandlarining hayoti tubdan o'zgardi. Front ortidagi polkda qo'l ostimda bir o'zbek yigiti xizmat qilgandi. Hamid Samatov degan. Qalbi ulkan inson. Kunlarning birida qarasam, shinyeli yo'q. Qani shinyeling desam, sotib bolalarimga oziq-ovqat qildim dedi. Bo'ydoq bo'lsang, yana qanaqa bolalar deb e'tiroz bildirdim. Harbiy kiyimni sotib ichdingmi desam, ishonmasangiz yuring deb uyiga chaqirdi. Borib ko'zlarimga ishonmadim. 13 bola. Somon to'shalgan uyda. Ko'zlarimdan yosh chiqib ketdi. Bag'rimga bosib rahmat aytdim. Keyin darrov qismga qaytdik va topshiriq berdim. Samadovning bolalariga bosh-oyoq kiyim har kuni oziq-ovqat berilsin.
Xayrli ishni xoliq qo'llaydi. Buni Hamid hamisha har on, har odimida sezardi. Aynan shu ilohiy marhamat sabab hayotiga umr yo'ldoshi kirib keldi. Buni boshqacha baholab bo'lmas. 45-yil. Ota-onam endi uylanishing kerak deydi. Axir oyoq qo'lim butun emas. Buning ustiga 13 bolam bo'lsa, kim ham tegardi menga deb o'ylardim. Buni bizga qo'yib ber deydi kattalar. Birovni topishibdi. Hammasiga rozi emish. Endi men ko'nmadim. O'zim borib gaplashay. Borimni ko'rsin. Vaziyatni tushuntiray. Roziligini o'zim eshitay deb turib oldim. Uchrashdik. Menga bir ko'rishda yoqdi. Yosh ekansiz. Men esa ahvolim mana bunday. 13 ta bolam bor. Shunda ham tegaverasizmi deb so'radi. U darrov javob berdi. Jarohatlaringiz bizni tinchligimiz uchun bo'lgan. Bolani esa begonasi bo'lmaydi. O'zim ularga onalik qilaman. Buni o'ylamang. Dedi. Ha, sanobar oyday jaqqongina asosiysi mehribon kelin chiqdi. Bolalarning asranda ekanini aslo bildirmadi. Vaqt o'tib, o'zlari ham 6 nafar farzandli bo'lishdi. Onamizda o'zi boshqacha ayol bo'lgan, bir oddiygina, juda oddiy bo'lgan. Onam bizaga ham bir xil munosabatga bo'lganlar, akalarim ham bir xil munosabatga bo'lganlar, hech vaqt ajratib qo'ymaganlar. Mana yaqinda Arslon akam hayotlar, u kishi Kuybiskiy oblast, hozirgi Samarskiy oblastda turadi. Qolganlari Qo'chqor akam, o'sha birinchi olib vokzaldan olingan akamiz Orenburgda turadi. Kishi ham dunyodan o'tib ketdi. Men oilalar bilan men kontaktdaman. Endi oilalarini topganlaridan men eslayman, Polyachka Liza bo'lgan. Hujjati bori o'zini familiyasiga qo'ygan. Hujjati yo'q mana Qo'chqor akamiz. Familiya ismini biladi, lekin familiyasini bilmaydi, hujjati yo'q. Samat familiya berilgan. Shu jumladan Arslon akamiz ham. U arman millatiga munosib bo'lganda, misol uchun Donat Klep, Donat akamiz. U kishi yoshlari sal kattaroq bo'lgan, hujjati bo'lgan, o'zlarining familiyasiga qo'ygan. Klep Donat Aleksandrovich. Hozirgacha mana farzandlari bilan dunyodan o'tib ketdilar, umr yo'ldoshlari bor. Tamara Fyodorovna Moskvada, Podmoskvada turishadi. Farzandlari endi voyenniy hozir hovlida gilam to'shar deydi, o'tirardi xontaxtan ustida. Hamma yig'ilardi. O'sha kelgan vaqtlarga hamma yoq o'yin, kulgi, shovqin, boyagi nevaralar ular bo'lardi, ketganlaridan keyin dadam aytdi, suv sepkanday bo'lib qoldi. Deb qayg'urardilar, jim bo'lib qolardi. Huvullab qoladi. Ota-ona mehri haqida ularning har bittasi juda uzoq gapirishi mumkin. Lekin shunda ham barcha kerakli so'zlar topilarmikan? Vaqt yetarmikan? Farzandlarining hammasi hayotda o'z yo'lini topdi. Kimnidir taqdir olislarga olib ketdi. Ammo asl inson degan nom doim ularga yo'ldosh bo'ldi. Bolalikdan qalbga singan mehr-oqibat, ahillik tuyg'usi ham zilzila davri ham buni aniq ko'rsatdi. Ofatdan otaning uyi ham zarar ko'rganda barcha farzandlar o'sha vaqtdagi ulkan mamlakatning turli manzillaridan yetib keldilar. O'zbekcha hashar boshlandi. Nihoyat Hamidning padari buzruq bori Samat otaga urush sabab armon bo'lib qolgan katta uy qurildi. Mehr kuchidan yaralgan uy. O'zim katta qoronli bo'lganim uchun kishini juda yaxshi bilaman. Otalari, onalari bilan birgalikda hali uylanmagan yigit juda ko'p millat bolalarini o'z qaramoqlariga olganlar. O'sha 13 ta bolani ocharchilik davrlarida, qahatchilik davrlarida olib
voyaga yetkazgan. Hamid aka oilalari bilan o'sha bolalarga faqat nonini emas, mehrini bera oldi. Yuragini bag'ishladi. Har millatning tilida Hamid aka ota edi. Oddiygina turardilar hovlilari ham. Kamtarona yashardilar, lekin yurak toza, qalb amri bilan shu bolalarni olib, o'zini bolasiday quchoqlab halol nom bilan boqdi shularni. Hech qachon masalan aytmasdi, men 13 ta bola boqdim, 13 ta bolani olib kelib buna qildim. Yo'q. Hech iddao qilmasdi. Hech. Odamlar shuni uchun ham yaxshi ko'radi o'kishini. Hamid Samadovga o'xshagan insonlarning nomi hech qachon o'chmaydi. Ular abadiyatga daxldor bo'ladi. Вся жизнь дальнейшая Хамита была посвящена тому, Хамидның бүтін өмірі айнан мехерге, көмекке мұхтаж болаларыны топыш, оларыны қарамағыге олыш, нымадыр ярдам көрсетшіке бағышланген. Айнықсы, ұрышның соңғы еллері, етімлерге хеч болмаса бошпаны берішке бұрчли деп білерді өзіні. Сон санақсыз қочқынлар о, ko'chkinchilarni qabul qilgan. Ularni baholi qudrat boqqan o'zbek sharoiti ham o'sha paytdagi mamlakatning boshqa joylaridan ko'p farq qilmas edi. Shunday bo'lsa-da, ezgulikka to'liq yuraklar mehr mo'jizasini ko'rsatishga quvvat topa olardi. Muallifini eslay olmayman-ku, eshitganim bor. Ba'zan ortiqchani ilmoq oxirisini ulashmoqdan mushkul emish. Ularning oilasi aynan shunday. Borini berib yashagan. Oila jam bo'lganda, hatto katta hovlida ham joy yetishmay qolayotganday tuyulardi. Aslida hovli tor bo'lsa-da, bu oilaning bag'ri keng. Mehr muhabbati hammaga birday yetadi. Sog'inch ana shunday diydorlar sabab sevinchga aylanadi. Hamid Samatov chin ota mehri qudratini hamisha harakatiyu yurish-turishida namoyon etardi. Yaqin atrofida yashaydigan bolalarini o'zi olgan asal bilan siylar, uzoqdagilarga o'z bog'ida yetishtirgan ne'matlardan jo'natardi. Baxtini izlab olislarga ketgan farzandlardan qay biridir uzoqroq vaqt kelmay qolsa, masofadan qat'i nazar otaning o'zi xabar olgani borardi. Hamid boridan boshqacha bo'la olmasdi. U nihoyatda samimiy, haqiqiy edi. Bir voqeani aytib beray. Otam olamdan o'tdilar. Men g'amdan ezilib Hamidga aytdim. Shunda u siqilma. Men senga otalik qilaman dedi. Buni shunday holatlarda aytiladigan odatiy gap sifatida qabul qildim. Biroq birinchi mavsumi kelganda yo'q. Menga boshqa farzandlari qatori uyda yetishtirgan oziq-ovqatlardan yubordi. Вот он делился тем, что выращено было своими руками. Umr oqimi o'z o'zanini topib bo'lgan. Go'yo hech bir savol qolmaganday. Biroq Hamidning yuragini bir armon o'rtar edi. O'sha mash'um 43-chi yil uni Dnepr suvlaridan qutqarib qolgan ayollarni topish, ularga chin yurakdan minnatdorlik bildirish. Bu maqsad yo'lida Hamid uzoq yillar izlanishlar olib bordi. Ammo natijasiz. Oradan 32 yil o'tibgina bir maqola sabab ular didor ko'rishdilar. Hamid Samadov pisali gazeta. Hamid Samadov haqida gazeta jurnallarda ko'plab maqolalar yozilgan. Ko'rsatuvlar tayyorlangan, filmlar suratga olingan. Ana shunday e'tiroflardan biri, ya'ni askarni uyga qaytishi haqidagi material 1975 yilda Komsomolskaya pravda gazetasida chop etilib, tahririyatga ko'plab xatlar kelgan. Ular orasida meni buvim Nikolayeva Nadejda Ivanovnaning maktubi ham bor edi. Hozir shundan ayrim satrlarni o'qib beraman.
Hurmatli Hamid, gazetadagi suratingizni ko'rib, yuragim quvonchlarga to'ldi. Maqolani o'qiganim sari hayajonim ortaverdi. 1943-yil Zaporojyedagi o'sha dahshatli kuz kunlarini mudom eslab yurardim. Front chizig'i Aleksandrovka qishlog'idan o'tardi. Biz o'sha paytda onam bilan yashardik. Uyimizda bir necha yarador askarni parvarishlardik. Ular orasida bittasi ayniqsa yodimda qolgan. Ko'rinishi sharqliklarga xos edi. U odatda indamas, o'ychan, ko'p xayol surardi. Bizga ko'zi tushganda doim jilmayar. Tabassumda cheksiz minnatdorlik, hatto bizni bezovta qilgandan xijolat sezardi. Uni bu tabassumini ham, o'zini ham aslo unutib bo'lmasdi. Aytgancha, chap oyog'ida xoli ham bor edi. Biz aminmizki, u o'sha bizni askar. Shunday qilib, maqola sabab o'sha qayg'uli kunlardan omon chiqqan qismatdoshlar 32 yildan so'ng bir-birini topdi. Samarqand, uzoq kutilgan va hayajonli uchrashuv. O'sha kunga jang yakuniga yetgach, onam bilan daryo tomonga bordik. Sohil yaqinida tuproqqa qorishguncha bir yarador yotar edi. Biz uning tirikligini sezgach, tezda yordamga oshiqdik. Onam uning jarohatini bog'ladi. Og'ziga olma tutdik. Shunda uning ko'zlari ochildi. Ochildi-yu, xuddi bizni qiynab qo'yganidan xijolat chekkanday jilmaydi. Yuzlari yorishib ketdi. Bizga minnatdorlik bildirdi go'yo. Ammo biz undan minnatdor bo'lishimiz kerak edi aslida. Chunki u bizlarning tinch hayotimizni o'ylab jangga kirgan. Shuncha xayrli ishi bilan ham manmanlikka berilmay, chet bir qishloqda yashab yurgan Hamidning qahramonligi e'tirof etilib, markaziy gazetalarda maqolalar chop etildi. Televideniyada film ishlandi. Biroq ko'ngli boladay sodda Hamidga bu qiziq emas. Uning bu mashhurlikdan ko'rgan birgina manfaati o'sha uzoq urush yillari uni o'limdan asrab qolgan qutqargan ayollar bilan topishgani bo'ldi. Ukrainskih zhenshin, kotoryye spasli ego. Samatovlar asrab olingan 13 o'zining 6 nafar farzandi va son sanoqsiz nabiralar. Bir daraxtning turfa shoxlari. Ular hamon Hamid ota mehr yildizidan kuch oladi. Turli yerlarda turfa ish bilan mashg'ul Samatovlar otadan chuqur minnatdorlar. Umr shomida Hamid ota shunday derdi. Hali boqiy safarga biroz erta. Shuncha nabiram bor, ularni oyoqqa qo'yishim lozim. Hamid Samatov svoyi zhizni sovershil dva pomida. Hamid Samatov ikki bora jasorat ko'rsatgan. Birinchisi frontda, ikkinchisi front ortida. Ya'ni og'ir yaradorlik sabab uyiga qaytganda. U yetimlar taqdiriga befarq qaray olmadi va ularni boqib oldi. Bu esa